Assalomu alaykum, Türk taomlari kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Türk palovini tayyorlaymiz. Buning uchun 2 qoshiq sariyog'ni eritib, yarim stakan mayda makaron solib, birgalikda qovuramiz. Makaron tez qizargani uchun tez-tez aralashtirib e'tibor bilan qovurishingiz kerak bo'ladi. Makaron qizargandan keyin 2 stakan yuvilgan guruch va tabga ko'ra tuz solib, qovurishda davom ettiramiz. Palovni ko'rinishi chiroyli chiqishi uchun tuzni qovurayotib solishingiz kerak bo'ladi. Agar suv quygandan keyin solsangiz, guruch yumshoqroq bo'lib pishadi. Mahsulotlar 2-3 daqiqa qovurilgandan keyin 3 stakan suv quyib, usti yopiq holatda suv tortguncha o'rta olovda pishiriladi. Suvi tortilib, guruch pishgandan keyin past olovda 7-10 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Turk palovini suyuq va go'shtli taomlarning yonida garnir sifatida tanovul qilishingiz mumkin. Palov sariyog'da pishgani uchun juda ham nafis va mazali bo'ladi. Palovimiz dasturxonga tortishga tayyor. Videoni oxirgacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Kanalga obuna bo'lishni va fikr-mulohazalaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang.